Hammaga salom. Bugun Paxtakorda karyerani davom ettiramiz. Paxtakorda S21 da karyera turin jadvalini ko'rib turibsiz. Birinchi o'rindamiz hozircha. 35-inchi tur Manchester Unitedga qarshi o'ynaymiz. Paxtakor o'z maydonida Manchester Unitedni qabul qiladi. Yevropa Superligasida 35-inchi tur. Boshladik. S21'de oynamamız her doim gerek ve başlandı. Topla Martial. Va İlk dakikalardan o gol kırmakta Marsial orada goldu. 1-0. Maçlar kupol hatası ve gol. Christensen. Fred. Ve penaltı. Shouga nisbatan xato. Qo'pollik va hozir 2-0 bo'ladi hisob. Sharmanda garchilik. Chalib nima qilasan a? Kinoni yutkiza olmasa o'sha. Va bo'lmadi. Hujum oxirga yetmay qoldi. Farrux Saifi jarima maydoniga yetkazib berdi. Qaytarildi. Tursunov to'p bilan. S21 da hamma top klublarga qarshi o'ynadik. Demak, Milan, Inter, Juventus, Napoli, Roma, Barcelona, Real, Atletico, Madrid. City, Liverpool, Chelsea, United. Hamma-hammasi bor. Va darvozabon De Xea. Fred. Chris Eriksen. Martial. Bisaka. Hozir jarima maydoniga yetkaziladi. Vay, offside. Martialda. Yaxshi, Sayfiyev, Aliboyev. Hamrobekov. Hozir yaxshi hujum bo'lishi mumkin va qaytardi darvozabon. Yaxshi. Yana qaytarildi. Eriksen. Rashford. Bu sezonning eng zo'r o'yinchilaridan biri. Burchak topa. Tez-tez oşur. Va yirik hisobda yutqizamiz. Bo'ldi, birinchi taym tugadi. İkinci taym. Manchester United boshlab berdi. Casemiro, Martinez. Shou.
Oz hücum United'dan. Yaxşı. Aldırdık. Yaxşı. Ya ulgurmadı. Paxta qoryansızlıqda 10 kırdı bir adı. Eriksen. Anthony. Yaxşı. Uygurmadık. Su koyu yevamız o ziyem. Hazır Martial. Amanladı da rozuba. 80. dakika. Sop. Hazır C 3-0. Yaxşı. Hozir oldinga boramiz. Vay, ulgurmadik. Burchak topa. Top maydon maydonidan chiqib tashqarisiga chiqarib yuborildi. Hozir yon chiziqdan yetkazib beramiz. Gol! Amalladik. Bitta gol faqat. Lekin mag'lubiyat tayyor. Bo'ldi. Yutkazdik. Hozir musobaqa jadvalini ko'rsataman va ligadagi natijalar. Mana jadval. 1 ochko Realdan oldinamiz. Xayr, salomat bo'ling.